5 qiz yer osti sayohatiga borishdi-yu, g'or ichkarisida adashib qolishdi. Baxtga qarshi u yerda qonxo'r, odam sifat mahluqlar istiqomat qilishardi. Mashhur Gollivud dahshatli filmi Spustning sujeti xuddi shunday 1-2 og'iz so'z bilan tushuntirish mumkin. Lekin film rejissorining aytishicha film bo'lgan voqeaga asoslangan ekan. Bu haqda Britaniya haftanomalaridan birining muxbiriga rejissor Neil Marshall aytib bergandi. Uning gapiga qaraganda 2 yil avval Kate ismli yaqin tanishi dugonasi bilan birga g'or sayohatiga ketibdi. Qizlar uyga qaytishmabdi. G'or o'ta uzun bo'lgani sabab qizlarning bo'laklab tashlangan jasadlari uzoq vaqt qidirib zo'rg'a topishibdi. Ketning dugonasi yotgan yer yaqinida qon aralash oyoq izlari mavjud edi. Biroq iz odamnikidan bir oz farq qiladi. Barmoqlar joylashgan qismi qishiq. Mutaxassislar izga qarab aniqlashdi. Bu odam izi emas, balki odam sifat jonzotga tegishli. Uning bo'yi 1,50 m keladi. Gavdasi bukri, ko'zi yo'q. Oradan yana bir muncha vaqt o'tib, hindu qabilalari vakillari shu to'g'ridagi afsonaga o'xshash voqealarni ham hikoya qilib berishdi. Bir paytlar ularning ajdodlari xuddi shu mahluqlarga qurbonlik keltirishar. Agar keltirishmasa, o'zlariga kechalari hujum qilib, ko'pchilikni bo'g'izlab ketisharkan. Olimlar bu mahluqlarni qor odamlarga ham taqqoslab ko'rishdi. To'g'ri, bo'ylari deyarli mos keladi. Faqat qor odamlar hech qachon insonga hujum qilishmaydi, o'ldirishmaydi. Mahluqlarga esa qurolsiz duch kelib qolgan odam hech qachon tirik qolmagan. Xuddi shunday holat 2002-yil Afrikaning Ruanda davlatida ham kuzatilgan. 10 yillardan beri davom etayotgan fuqarolar urushida charchagan desantchilar navbatdagi jangdan qaytayotib ro'parasidan chiqib qolgan g'orda dam olmoqni niyat qilishgandi. Yarim tunda esa ularga yuqorida tasvirlangan kabi odam sifat mahluqlar hujum qilishdi. Yaxshiyamki hammalarida qurol bor edi. Avtomatlardan o'q uzib, mahluqlar to'dasini daf etishdi. Askarlarning keyinroq hikoya qilishlaricha ular o'ldirgan mahluqlar garchi odamga o'xshab ketsa-da, ko'zlari yo'q ekan, lekin yo'ldan adashishmay o'ljani aniq nishonga ola bilisharkan. Afsuski, mamlakatdagi notinch vaziyat olimlarning bu yerga kelishlariga yo'l bermadi. Shunga yarasha, Keniyaning Naibori shahri antropologlari oradan bir oz vaqt o'tib bir narsani aniqlashdi. O'sha g'ordagi mahluqlar 19. asrda issiz g'oyib bo'lgan qabilalardan birining a'zolari bo'lishi mumkin ekan. Qarangki, shunday yer osti mahluqlari Rossiyada ham mavjud emish. Ayniqsa, Shimoliy Ural, Komi va Yukra respublikalari atrofida yashovchi odamlarning ko'pchiligi bu narsani tasdiqlashgan. Ularning aytishlariga qaraganda, odam sifat bir mahluq 15 yillar burun qishloqqa bemalol kirib kelgan. Qo'lida juda ko'plab jundor hayvonlarning terisi bo'lib, ularni ovqatga almashtirib yurgan. Olimlar bundan ham xulosa chiqarib, kolxozlashtirish davrida bu yerlarga ommaviy jo'natilgan dehqonlarning avlod ajdodlari bo'lishi mumkinligini ta'kidlashdi. Qozog'istonning janubiy sharqiy hududida joylashgan qishloqlarda esa 60-chi yillardan to 90-chi yillarga qadar yer osti odam sifat mahluqlari ochiqchasiga hujumlar uyushtirishgan. Yarim kechalari ular qishloqqa kirib kelib, duch kelgan jonzotni bo'g'izlashgan. Qozog'istonda kengchilik emasmi? Kechalari ko'chalarda qolib ketadigan qoramol, qo'ylar to'dasi ayniqsa mahluqlarning o'ljasiga aylangan. 80-chi yillarning oxirida tunda shu joylardan o'tib ketayotgan uzoqqa qatnovchi bir haydovchining mashinasi kutilmaganda o'chib qoldi. Shu payt qandaydir ko'zsiz, ko'rinishidan odamni eslatib yuboradigan mahluq unga hujum qildi. Yigitning baxti bor ekan. Mashinadagi montirovka yordamida mahluq changalidan qutulib qoldi. O'sha paytlarda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari voqeadan xabar topgach, respublika miqyosida shov-shuv tarqalishga barham berish niyatida g'orlar og'zini beton bilan yopib tashlashdi. Shunga qaramay, mahluqlar hujumi 1997-yillarga qadar davom etganini ko'pchilik biladi.